Assalamu alaikum aziz dostlar. Barchaga xayrli kun. Здравствуйте, дорогие друзья. Всем добрый день. Xo'sh, assalomu alaykum yana bir bora barchaga. Yaxshimisizlar? Charchamabsizlarmi? Kuningizlar xayrli o'tyapti degan umiddamiz. Kecha kech payt agar storieslarni tomosha qilgan bo'lsanglar, BMW iX hamda Mercedes EQS 450 avtomobillari, elektromobillari yetib kelganda Yaponiyaga salom. Ha, bundan Navoiyga sotildimi? Bilmadim, qatiga sotildi mijozlarimiz. Qattanligini so'rab o'tirish misol noto'g'ri bo'ladi bu tarafdan. Sardorbek, assalomu alaykum, yaxshimisiz? BMW iX, ha. Qaysi model qaytsin? BMW iX ot elektromobil. Сейчас будем рассказывать о ней. Цена 145 тысяч. Aziz do'stlar, yangi kelgan BMW iX kecha kech payt O'zbekistonga Toshkentga yetib keldi mana. Showroomga olib kirib, tayyorlab mana bugun sizlarga hozir havola etamiz va bugun kech payt nasib bo'lsa EQS haqida ham suhbatlashamiz. Ha, bu elektromobil. Renata, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Qoraqalpog'istondan salom. Assalomu alaykum Qoraqalpog'istondan, Toshkentdan. Xo'sh, ijozatingiz bilan efirni boshlaymiz va avtomobil haqida suhbatlashamiz. Savollar bo'lsa, sekin-sekin yo'llab tursanglar, bu savollarga javob berishga harakat qilamiz. Xo'sh, hozir okey deylik, qancha bo'lyapti? Xo'p, deylik hozir yo'q, kelsa albatta sizlarga xabar beramiz. Narxidan hozir yo'q avtomobillar narxini aytish noto'g'ri bo'ladi bizning tarafdan. Xo'sh, mana hozir kommentariyga yozib qo'ydim avtomobil narxini, buni hozir prikripisi qo'yamiz. Xo'p, aziz do'stlar, mana kommentariy ostida, ya'ni o'sha ko'rishingiz mumkin avtomobil nomi va hamda narxini yozib qo'ydim. Uzr. Xo'p, endi ulangan do'stlarimiz mana ko'rishligi mumkin. Porsche Taycan'ni qildik, obzorni keyingi efirlarda harakat qilamiz yana qilishga. Xo'p, mana unaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil BMW iX. BMW kompaniyasining eng so'nggi model elektromobili, ya'ni elektr quvvatida harakatlanuvchi modellardan biri, eng oxirgisi. Mercedes-Benz C200 qancha ekan? Yo'q, bizada C200. Xo'p, aziz do'stlar. Xo'p, bu elektromobilimiz 326 sot kuchiga ega bo'lgan elektr dvigatellar bilan jihozlangan. Elektr dvigatellar bilan deganim bu, ya'ni ikkita dvigatel bor, oldida hamda orqada va bu degani avtomobilimiz polniy privod, ya'ni o'sha X-Drive tizimidagi polniy privod. Avtomobilimizni old hamda orqa g'ildiraklari harakatga keltiradi, chunki o'sha oldida ham orqada ham ikkita elektr dvigatellari o'rnatilgan va o'sha ikkita elektr dvigatel jami 326 ta ot kuchi beradi avtomobilga. 0 dan 100 km soatigacha 601 sekundda tezlanadi. Akkumulyator quvvat zaxirasi 425 km, ya'ni akkumulyator to'liq zaryadi bilan bu elektromobilimiz 425 km masofa bosib o'ta oladi. Bu degani 425 km aniq yurasiz degani emas, chunki o'sha oddiy dvigatelli avtomobillarimiz kabi bu yerda ham o'sha avtomobilni haydovchini avtomobilni harakatlanish rejimiga bog'liq. Dvigatelli, benzinli dvigatelli avtomobillarimizda yoqilg'i sarf bo'lsa, bu yerda yoqilg'ini o'rniga elektr quvvati sarf bo'ladi. Qancha ko'p gaz bosib, qancha tez qo'zg'alinsa, shuncha ko'p elektr quvvati harakat sarf bo'ladi va albatta buning hisobida avtomobil quvvat zaxirasi kamayib boraveradi. Shuning uchun elektromobillarni akkumulyator quvvat zaxirasi necha kilometrga yetishi avtomobil haydovchisini o'ziga bog'liq bo'ladi. Avtomobilimiz narxi 145 ming. Pastki yana kommentariyga yozib qo'ydim. Xo'sh. Ko'rinishi juda ham zo'r. Mana bu oq hamda qora, o'z avtomobilimiz o'zi oq, bunaqa qora elementlari avtomobil dizayniga bir o'zgacha ko'rinish berib turibdi. Ko'rib turibmiz. Mana berlikdagi, mana bittagi jabralari, vozduxovodlari, hamma joylari qoraligi qoyillikni juda ham chiroyli. Yoritish tizimi BMW lazer, ya'ni lazer tizimidagi LED yoritish tizimlari 600 metrgacha uzoqlikni yorita oladi, ya'ni o'sha uzoqni yoritish masofasi 600 metr. Harakat davomida 60 km soatdan o'tgandan keyin lazer tizimi ishga tushadi va oldimizda ketayotgan avtomobillarni haydovchilarining ko'ziga
şu haydovchilarga noqulaylik tug'dirmaslik uchun tepada mana o'zini sensorlar bor. Mana shu sensorlar yordamida qaysi tarafda turganini avtomobil aniqlanadi va aynan shu avtomobil ketayotgan taraf, mana misol uchun mashin bo'lsa, aynan o'sha bitta diod pastga tushadi. Ya'ni haydovchini ko'ziga hech qanaqasiga o'sha noqulaylik tug'dirmaydi. Juda ham zo'r. Okey, adresingiz qatta. Adresimiz mana kichik halqa bo'ylab kelganingizda, Severniy vokzaldan o'tganingizda mana to'g'rimizda Temir yo'l texnikalari muzeyi bor, yonimizda da Avtoritet avtomajmuasi. Mana shu yerda joylashganmiz, bemalol kelishingiz mumkin. Kelishdan oldin xohlasangiz qo'ng'iroq qilib qo'ysangiz, bu yerda mana telefonda tushuntirib yuboramiz yo'llar. Xo'sh, davom etamiz. Old qismi avtomobilimiz elektr quvvatida harakatlanganligi uchun sovutish tizimida, ya'ni bu yerda radiatorga havo shart emas. Misol uchun oddiy mana dvigatelli avtomobillarimizda radiator reshotkasi bor. Misol uchun BMW'larning yangi dizaynida bu yopiq turadi, yurgan paytda o'zi kerak paytda ochib oladi. Ya'ni o'sha radiatorga havo kerak paytda ochiladi. Bu yerda o'sha radiator sovutish tizimidagi radiatorga havo kerak emasligi uchun bu to'liq plastik bilan ishlangan. Mana plastik ichida esa ajoyib uchida tasvirga ega bo'lgan ajoyib elementlar o'rnatilgan va usta to'liq plastik bilan qoplangan. Xo'p, bu nimaga plastik deyishingiz mumkin. İçini hozir ko'ramiz. Xo'p, bu plastikimiz ortida avtomobilni o'sha radarlari, ya'ni assistentlar haydovchi uchun yordamchi funksiyalarini radarlari joylashgan. O'sha distronik, adaptiv cruise control, ekstremal tormozheniyalar, o'sha liniyalarga asoslanib harakatlanishga yordam beruvchi barcha sensorlar mana shu katta plastik ortida joylashgan va bunga ahamiyat bersanglar, mana bitta chiziqlari bor, bu hammasi spiral. Ya'ni havo harorati minus darajaga tushib ketganda yoki o'sha qor yog'ganda bet muzlab qolib, radarlarni ishlashlariga halal bermaslik uchun mana bunaqa polni spiralni qo'yib chiqqan, doim qizdirib turadi va bu plastikimiz ustida, ya'ni o'sha radarlarni ustida muzlab qolishidan xalos qilib turadi. Juda ham hamma narsa o'ylangan, qoyil. Ajoyib ko'rinishga ega, aynan BMW iX uchun ishlab chiqarilgan yangi dizayndagi ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan disklar 22 dyumli. Salonga kirdingizmi? Tushmadim. Yo, saloniga hali kirmadim. Endi saloniga hozir tashqi ko'rinishdamiz. Endi saloniga qarab yo'l olamiz. Xo'sh. Ko'rib turganimizdek, avtomobil pastki qismidan hamdaqa qora liniya o'tgan, bu ham chiroyli ko'rinish beradi. Mana bu tarafi ham qop-qora va IX abbreviaturasi, ya'ni model nomi. Nasib qilsa, menga ilhom etganingiz kelsin barchamizga. Mana shunaqa ajoyib avtomobillar yurishini Alloh nasib qilsin. Xo'sh. Okey, babri 200'ni abzor qilmadingiz, 3 ta abzordan beri aytaman, sotilib ketdi okejonim. 200 sotilib ketganligi sabab 200 abzor qila olmadim. Siz uchun qilmoqchi edim, lekin bitta firmamizda o'sha 200 qilamiz deganimda 200 sotilib ketgan edi. Shuning uchun ming bor uzr. Yangisi kelganda albatta uni ko'rsatib o'taman. Xo'p, orqa qismiga e'tibor beramiz. Hozir mashinani alohida oldiga yurg'izib, keyin orqa qismini ko'rsataman. Avtomobil dizaynidagi, ya'ni odamni o'ziga qaratadigan bir ajoyib dizayn elementlaridan biri bu eshik ruchkasi. Ko'rib turganimizdek, bu yerda hech nima yo'q, ya'ni bu bo'shliq. Tesla, Mercedes W223 kuzovli S-klasslarga o'xshab, bu yerda alohida ruchka chiqib kelmaydi. BMW dizayner hamda o'sha injenerlar bir boshqacha yo'l tutishibdi. Ko'rib turganimizdek, ichi bo'shliq, lekin mana bu yerda mana chiroqchasi bor. Qo'lni tiqqanimizda bu tarafda tepa qismida tugmacha bor sensor bilan. Ya'ni kalitsiz do'stim bor, ya'ni kalit cho'ntagimizda mana bitta sensor noqsi avtomobil qulflandi. Va xuddi shunga o'xshab qo'limizni bu yoqqa qo'ysak, ochildi va mana shu tugmachani bosamiz, eshik ochiladi. Xo'sh, Taycan turibdimi? Hozircha turibdi. Xo'sh, bo'ldi, savolni ham davom etamiz. Avtomobil eshiklari ramasiz, ko'rib turganimizdek, hozirgi kunda ko'p elektromobillar qo'llayotgan usul ramasiz eshiklar. Bizda ham qalin oynalar, hamma qatori bizga ham nasib. Sizning shunaqa zo'r elektromobillar olish ilhom etganingiz kelsin, barchamizga nasib bo'lsa, bunaqa ajoyib avtomobillar yurishi. Xo'p, o'tgan safargi BMW iX obzorida, ya'ni o'sha suhbatlashganimizda bu avtomobil haqida bitta narsaga to'xtalib o'tgandim. Eshik ramasiz eshiklar o'rnatilgan avtomobillarda eshikdan qanaqa foydalanish haqida qisqacha ma'lumot berib o'tgandim. Bugun ham bitta eslatib o'taman.
Xo'p, nafaqat BMW iX, balki o'sha Tesla avtomobillarida ham, Mercedes EQS da ham, umuman coupe mashinalarida, ya'ni E200 coupe deymizmi, masalan, chun Porsche'larda eshiklarida rama bo'lmaydi. Ana shu rama bo'lmaganda ko'p haydovchilarimiz, mijozlarimiz o'sha o'rganib qolingandek ramadan eshikni ochib, ramadan eshikni yopishga o'rganib qolganmiz. Endi bu o'sha instinktivni deymizmi? Shunaqa qilishadi. Mana shu narsadan iloji bo'lsa ehtiyot bo'lib, o'zingizlarni qaytaringlar, chunki bu yerda ko'rib turganingizdek oynani o'zi ramasiz eshikli avtomobillarni eshigini oynadan tortib, oynadan yopish bu juda ham katta xavf tug'diradi avtomobilga, chunki oynasi sinib ketishi mumkin. Chunki katta bosim ostida eshikni yopasizlar, bu oyna unaqa bosimni ko'tara olmasligi mumkin. Ko'rib turganimizdek oyna ham tekis emas. Shuning uchun barcha o'sha coupe avtomobillarda yoki ramasiz eshikli avtomobillarda ahamiyat bersanglar, oynadan tashqari mana shuncha bundan kichkinaroq bo'lishi mumkin, lekin alohida mana bunaqa bo'shliq joyi bo'ladi. Ana shu bo'shliq joyidan eshikni ochib yopishimiz mumkin. Mana ko'rib turganimizdek. Bundan tashqari avtomobilimizda avtodovodchiklari bor. Eshikni yopamiz, o'zsekin tortib oladi. Yana bitta qaytarib o'taman, eshik ochildi, mana shu joydan tortib, mana shu joyi o'zidan yopamiz. Mana shu narsani o'zingiz uchun bir eslab qolsanglar, maqsadga muvofiq bo'lardi. Bu joyda, masalan, mana shunaqa mashina ko'rib qolganingizda, mana oynadan ortib, tortib, oynadan yopib, xudo ko'rsmasin, buni sindirib qo'ysanglar, albatta katta mablag' evaziga almashtirish kerak bo'lib qoladi. Ana shu narsalardan o'zingizlarni asrab qolsanglar, maqsadga muvofiq bo'lar edi. Okey, BMW yoki Mercedes elektromobilni sotishni solishtirganda qaysi biri zo'r siz uchun? Kelasi ham zo'r, kelasi ham biri-biridan zo'r. Bunisi zo'r, bunisi bundan zo'r deyish noto'g'ri, chunki kelasi ham zo'r. X7 bor. Xo'p, davom etamiz. Avtomobil ichki qismi to'liq qora charm bilan jihozlangan. O'rindiqlarni qaranglar, ajoyib. Juda ham qulay, komfortli o'rindiqlar. Ajoyib dizayn da ishlangan charm. Eshiklar to'liq charm. Obshivkalari, tepa qismlari ham. O'rindiqlarimiz elektropriyodda. Mana bu o'sha o'rindiqlarimiz regulirovkasi, tugmachalari ajoyib bir toshdan, nima deydi bu? O'sha brilliantga o'xshatib ajoyib tarzda ishlangan. BMW X seriyalarida X6, X7, X5larda o'sha rычагларда ishlatilgan dizayn, mana bu o'rindiq regulirovkasi ruchkalarda ishlatilgan. Bundan tashqari o'rindiqlarimizni eslab qolish funksiyasi bor. Bu ham ajoyib, mana shunaqa brilliant sifat qilib dizaynda ishlangan. Xo'sh, akustik tizimimiz Harman Kardon, juda ham yuqori sifatli ovozi bor. Xo'sh, hozir bir daqiqa. Avtomobil ichiga o'tiramiz. Mana bunaqa ajoyib ko'rinishga ega avtomobil ichki qismi. Buni qaranglar, zo'rligini. Va yana bitta tarafi avtomobilning bu ruliga o'zini tortadi ruli. Avtomobilni o'tirishingiz bilan nazaringizni mana shu o'ziga tortadi rul. Chunki bir boshqacha 6 burchakli ajoyib ko'rinishga ega, yangi dizaynga ega bo'lgan rul. BMW kompaniyasi albatta halol qoldirdi mana shu rul bilan. Ko'rinishidan noqulayga o'xshaydi, lekin haydasangiz juda ham qulay. Ko'rib turganimizdek ikkita dona spitsali, ya'ni uchtali emas, oldingilariga o'xshab ikkita dona spitsa bor. Va mana bu o'rta qismi ham o'sha 6 burchakli qilib ajoyib tarzda ishlangan. Juda ham chiroyli ishlangan. Albatta bu nima deydi? Hozirgi kunda rulga ko'p e'tibor berilyapti. O'sha Tesla Model S avtomobillarida plate ruli o'sha samolyot rычагiga o'xshab, shturvaliga o'xshatib, yarim oy sifatida qilingan bo'lsa, BMW boshqa yo'l tutib, 6 burchakli bir ajoyib ko'rinishga ega dizaynda ishlab chiqishibdi. Qoyil. Albatta, bu ham maqtovga sazovor desak bo'ladi. Menga juda ham yoqdi mana shu ruli. Undan tashqari, eski emas, benzinli dvigatelli avtomobil modellariga umuman o'xshamagan holda ishlangan dizayn. BMW'ga o'tirganimizda o'sha oldin hamitlari katta bo'lardi, alohida monitor, alohida haydovchi uchun yordamchi displey bo'lardi. BMW iX'da esa BMW dizayner hamda injenerlari boshqa yo'l tutishgan bu yerda ham. Ko'rib turganimizdek, ikkita bir-biriga ulangan uzun displey. Haydovchi uchun yordamchi displey va multimedia sensorli displeyi. Lekin bular bir-biriga ulangan. Albatta bitta ko'rinishdan o'sha o'tgan safar ham aytib o'tdim. Mercedes dizayniga o'xshab ketadi. Mercedes oxirgi yilda mana shu dizaynda avtomobillarni ishlab chiqarishyapti. Agar ahamiyat bergan bo'lsangiz, endi S-klass bilan yangi
nima deydi, restyle bo'lgan C klassni hisobga olmaymiz. O'sha Y200 deymiz mana. GLS, GLE avtomobillarida mana shunga o'xshash dizayn elementi ishlatilgan, ya'ni o'sha multimedia tizimida. BMW sal boshqacharoq ishlashgan, Mercedeslarda bu tekis bo'lsa, bu sal pal oysmoroq bo'lib, sal qiyshayganroq turibdi. Bu ham bir o'ziga xos ko'rinish berib turadi. Chunki haydovchi yo'lda ketayotganda mana bu monitor haydovchiga bemalol nima qarab turishiga o'sha yordam beradi. Juda ham zo'r. Xo'sh, avtomobilni yurg'izamiz. Ovozni eshitinglar. Eshitinglar, bir ajoyib ovoz bilan avtomobil ishga tushadi. Sentralni, ya'ni markaziy konsolga e'tibor beramiz. Betda hech nima yo'q, bemalol bo'shliq bet. Oyoq o'tkazib yursa ham bo'laveradi. Mametdan ulanmagan tarpetkaga, lekin ko'rinishi juda ham zo'r. O'zingizlar xuddi samolyotda o'tirgandek his qilar ekansizlar, o'tirganingizda. Samolyot emas, kosmический korabl deymizmi? O'sha fazo kemasida o'tirgandek o'zingizlarni his qilsangiz bo'lar ekan bu avtomobil ichida. Markaziy konsol mana bu dekorativ element yog'ochdan ishlangan bo'lib, ostida bularni hammasini tugmachalar ham o'rnatilgan. Ko'rib turganimizdek, media, telefon, navigator, hop, uyga qaytish, ya'ni o'sha nima deydi? Rabochiy stol deymizmi? Ovoz, baland past qilish va mana bu shishalik ajoyib rolik. O'sha oldingi X modellarida BMW X6, X7, X5larda ham ko'rganmiz, lekin bu yerda umuman boshqacha tarzda ishlangan bu prozrachni ko'rib turganimizdek, yonlariga ishlov berilgan bir ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan mannaqa rolik. Bu rolikimiz yordamida multimedia tizimimizni boshqaramiz. Mana bu o'sha yana shishadan ishlangan, ishlov berilgan, buni ham xuddi brilliant sifat qilib ishlab chiqarilgan rычаг, bu o'sha selektor. Pastga qo'yamiz drive, avtomobil harakatga keladi, orqaga yurish va mana bu tugmachamiz, parking tugmachasi bosildi, mana parkingi bo'ldi. Bu start stop ham ajoyib shisha sifon qilib ishlangan. Dizayniga gap yo'q. Albatta BMW iX oxirgi model bo'lib, o'sha elektromobillar qatoridagi oxirgi modeli bo'lib, bir ajoyib dizayn bilan ishlangan. Menga juda ham yoqdi. Xo'p, deflektorlar mana bu joyiga berkitilgan, unaqa o'ziga tortmaydi, bekitib qo'yilgan, juda ham zo'r unaqa. Nima deydi? Noqulay o'rnatilmagan. Bu yoqda mana ikkita yana yo'lovchi uchun alohida bor va bu yog'i to'liq bir ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan tarpetka qismi. Undan tashqari mana bu yerda proyeksiya displeyi bor. Yaxshilab ahamiyat bersanglar, mana bu yoqda proyeksiya bo'lib turibdi. O'sha haydovchini diqqatini harakat davomida multimedia tizimiga chalg'itmasligi uchun yo'ldan mana shu qo'shimcha yordamchi proyeksiya displeylari o'rnatiladi. Bu proyeksiya displeyida barcha kerak ma'lumotlar ko'rsatilib turadi. Ya'ni multimedia tizimimizni ham boshqarsak bo'ladi va harakat davomida tezlik, ba'zi bir qanaqadir nosozliklar bo'lsa, barcha ma'lumotlarni ana shu proyeksiya displeyi yordamida ko'rishimiz mumkin bo'ladi. Xo'sh. Bir daqiqa. Xo'sh, davom etamiz. Mana bu haydovchi uchun yordamchi displey ham bir ajoyib tarzda ishlangan. Oldingi boshqa modellarga o'xshamagan tarzda. Buni ham regulirovka qilsak bo'ladi. Mana bu rulimiz multifunksional rul. Ana shu multifunksional rulimizdagi mana bu tugmacha yordamida dizaynini ham o'zgartirsak bo'ladi. Mana ko'rib turganimizdek qanaqa dizaynda bo'lishi. Xolisiz mana bunaqa, xolisiz bunaqa. Head-up display hamda content, ya'ni bu monitorimizda nimalar qaysi ma'lumotlar ko'rsatilib turishi kerakligini ham o'zingizlar bemalol mana bu yerdan regulirovka qilib sozlab olsangiz bo'ladi. Hozir bu yerda avtomobilni assistentlardan biri, ya'ni parkovka, avtoparkovka va parkovkadan chiqishga yordam tizimini indikatsiyasi ko'rsatilib turibdi. Aka, zaryadi qanchaga yetadi? 425 kilometrgacha yetadi zaryadi. Xo'sh. Uni ko'rsatdik. Endi multimedia tizimiga o'tamiz. Multimedia tizimi BMW ID 8, ya'ni BMW kompaniyasining multimedia tizimlarining eng oxirgi pokoleniyasi va buni ishlatish juda ham qulay bo'lib qolgan, ya'ni xuddi bir planshetni ishlatayotgandek ishlatasizlar. Qiyin emas ishlatilishi. Buni ishlashi ham unaqa yomon emas, qotib qolmaydi. Xo'p, sensorga
o'tkliklari juda ham zo'r, mana ishlashini ko'ramiz va barcha sozlamalari mana shu monitor yordamida boshqariladi. Aka, bu shisha bilan ishlov berilgan mashinalarning yomon tomoni barmoqlarini izi qolib ketishi zo'r bilinadi. Xuddi shunday barmoq izi qolib ketishi bilinib qoladi, lekin o'sha bitta fibra sochiq olib buni artib tursa bo'ladi. Bu katta muammo emas. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Xo'sh. Boshqa avtomobillarni ko'rsatasim yo'q. Bugun BMW iX o'zini ko'ramiz. Kech payt Mercedes EQS haqida suhbatlashamiz. Vaqt bo'lsa, xudo xolasa. Xo'p, davom etamiz. Avtomobilda juda ham ko'p assistentlar, ya'ni haydovchi uchun yordamchi funksiyalari mavjud. Hozir ana shu funksiyalarni ko'rib o'tamiz. Juda ham ko'p funksiyalar bor. Hozir yana bitta zo'r narsasini ko'rsataman sizlarga. Xo'p, bundan oldin hozir orqa eshigimiz ochiq. Xo'sh, izingsiz meni bu yerda emas edi, uzr. Komfort sedeni, o'rindiqlarimiz mana alohida o'sha sozlamalari ham bor. Bu yerdan Mercedeslarni obzor qiling. Bugun kech payt Mercedes EQS obzor qilamiz, xudo xolasa vaqt bo'lsa. Land Cruiser Bruzelli obzor bo'ladimi? Okay, dedilar. Bugun bo'lmaydi, bugun faqat BMW qilamiz. O'zi yuradimi? Videolarda ko'rdim, dedilar. O'zi yurmaydi. Albatta siz o'zi yurishi uchun bu yerdan komanda berishingiz kerak. O'sha adaptiv cruise control tizimi yordamida avtomobil o'zi harakatlanib keta oladi. Bo'ldi. Okay, bu mashinaning zaryadi qanchaga? 425 kilometrgacha masofa bosib o'ta oladi. Lexus LX 600 hali yo'q. Xo'sh, savollar tugadi. Davom etamiz. Xo'p. O'rindiqlarimizda alohida mana komfort sedeni bor. Mana bu yerda massaj tizimi ham bor. Bemol mana bu yerdan massaj olib, massaji uravini, ya'ni qaysi uravinda qanchalik tez intensivnostlarini barchasini mana bu yerdan tanlab massajni yoqib qo'ysak, harakat davomida haydovchi uzoq yo'llarda ketayotganda bellari charchab, ozgina noqulayliklar boshlanib qolsa, ana shu noqulayliklarga sarpar nima deydi, noqulayliklarni oldini olish maqsadida mana bunaqa massaj funksiyalari o'rnatilgan. Eslatib o'taman, o'rindiqlarimiz elektroprivodda, isitish, sovutish, eslab qolish hamda massaj funksiyalariga ega. To'rtta zonali klimat kontrol va mana bu yerda klimat kontrol sozlamalari, ya'ni alohida menyusi bor. Ko'rib turganimizdek, rul isitish funksiyasi mavjud. O'rindiqlarimiz isitish hamda sovutish funksiyasi va yo'lovchi tarafi ham xuddi o'zini, xuddi shunaqa o'zini menyusi bor. Bu yerdan ham bemalol yo'lovchi o'ziga moslab olib ketsa bo'ladi. Okey, iloji bo'lsa eski amerikan 89-yil mashinalarini ko'rsatsangiz. Unaqa afsuski, unaqa mashinalarimiz yo'q. Bo'lsa albatta ko'rsangiz. Aka, mashinani test drive qilasizlarmi? Yo'q. Afsuski, test drive bizda hali rivojlanmagan O'zbekistonda, lekin kelajakda albatta bo'lib qolsa xursand bo'lamiz. Xo'p, davom etamiz. Mana bu narsaga bitta e'tiboringizni qaratmoqchiman. O'tgan safargi efirlarda ham ko'rsatgandim. Tom to'liq panorama ko'rib turganimizdek, lekin bu panorama tom ochilmaydi va ko'rib turganimizdek pardasi ham yo'q. Pardasi yo'qligini hisobga olib, bu yerda boshqa funksiya o'rnatilgan. Mana bu o'zini maxsus tugmachasini bosamiz, mana tom oqarib qoladi. Ko'rib turganimizdek, o'sha tepadagi nima tashqaridan kirayotgan yorug'likka salpal bo'lsa ham saqlab, quyosh paytida ham quyoshni nurlaridan ham saqlab turadi. Dilshodjon, charchab qolmadingizmi? Rahmat, assalomu alaykum. Xo'sh. Va yana bu maxsus tugmachasini bosamiz. E'tibor berib turamiz, qaraylar ochilishini. Mana. Ochildi hozir. Bosamiz, yana yopiladi. Umuman hech nima ko'rinmayapti. Albatta, ja yorug' bo'lsa ko'rinishi mumkin, lekin mana hozir salon tomi va Orient Motors yozuvi ko'rinmay turibdi. Yana bosamiz. Ana, yana ko'rinib qoldi. Juda ham qiziq funksiyalardan bittasi, chunki o'sha o'zimiz o'rgangan parda, ya'ni shtorkalar tom ochilishlari betda yo'q. Uni o'rniga mana bu oxirgi pokoleniyadagi ajoyib tizim o'rnatilgan. BMW O'zbekistonda navigator ishlaydimi? Okay, afsuski yo'q. BMW avtomobillarida O'zbekistonda navigatsiya tizimi ishlamaydi. Hozirgi kunda O'zbekistonda Mercedes EQS, Mercedes S-Class W223 kuzovidagi S-Classlarda, ba'zi bir Range Rover modellarida va Tesla avtomobillarida navigatsiya tizimi ishlaydi, lekin Tesla avtomobilida navigatsiya tizimi to'liq ravishda ishlamaydi. Endi Google Maps, ya'ni Google karta yordamida o'sha butun shaharni ko'rsatadi, berilgan manzil
kattaligini ko'rsatib beradi, lekin yo'lni ko'rsatib bormaydi. Ya'ni shahar harakatlanish davomida sizga yo'l ko'rsatib ketmaydi. Mercedeslarda, Range Roverlarda bu tizim to'liq ravishda ishlaydi. Hop. Mana savollar keldi yana. Assalomu alaykum barchaga yana bir bora ulangan do'stlarimizga. Hozir BMW iX elektromobilida o'tiribmiz. Hop, davom etamiz. Yana nimalari bor? Avtomobillar. Avtomobilni o'zini video registrator bor. Ya'ni mana bu o'zida o'rnatilgan video registrator. Hozir shu yerda bitta mijozlarimiz mashinani ko'rishadi. Bitta narsasiga e'tibor beramiz. Eshik ochilishi mana bu tugmacha yordamida ochiladi. Hozir mijozlarimiz mashinani ko'rib olsin, ungacha tashqi qismiga e'tibor berib turamiz. Sal oldiroq olaman, maylim. Assalomu alaykum. Shuni oldiroq olay azgina. Hozir shuni eshigi yopilishi kerak. Hop. Harakatlandik. Tormozni bosamiz. Hozir endi mijozlarimiz mashinani ko'rishguncha biz orqa qismiga bitta nazar solib kelamiz. Chunki bu orqa tarafini ko'rishmaydi. Xo'sh, Brabuslar yo'q. Nima savollar bor? Okay, Land Cruiser 300 narxlari o'zgarmadimi? Qanchadan bo'ladi? Land Cruiser 300 avtomobili qolmadi deyarli. 145 mingda mana bor. 2021-yil ishlab chiqarilgan 4000 km masofa bosib o'tgan avtomobilimiz bor. Xo'sh. Nimasiga to'xtaldik? Hozir orqa qismini ko'rishyapti. Ungacha biz piyoda yana bitta narsalarni ko'ramiz. Hop, video registrator. Video registrator o'sha avtomobilni o'zida o'rnatilgan, ya'ni harakat davomida buni bemalol yoqib qo'ysak bo'ladi va kamerasi saloni. Ichkarida ham kamera bor, ya'ni salon qismida kamera bor. Albatta, bu BMW ID o'zini maxsus telefon orqali prilojeniyasidan ishlaydi. Bu yerda ham o'sha nima deydi, salonda bo'layotgan voqeani bu kameralarimiz yordamida yozib ketsa bo'ladi. Xo'sh, yana nimalar bor? Hop, savollar yo'q. Davom etamiz. Xo'sh, nastroyki vozhdeniya. Bu yerga kiramiz. Sistema pomoshchi voditeli. Nimalari bor? Ya'ni haydovchi uchun yordamchi tizimlar, ya'ni assistentlar. Bezopasnost vozhdeniya. Предупреждение о лобовом столкновении, ya'ni oldimizda qanaqadir to'siq keladigan bo'lsa, ana shu to'siq haqida sizga ogohlantirish beradi. Polosadan, ya'ni yo'l chiziqlaridan chiqib ketayotgan holatlarda ogohlantirishlar beradi. Xo'p. Предупреждение с подруливанием в случае опасности столкновения при сходе с полосы на скорость от 60 км в час. 60 км soatdan baland yurganimizda liniyadan chiqib ketib, agar qanaqadir xavfli holatlarga duch keladigan bo'lsak, avtomobil o'zi avtomat tarzda rulni burib, sizni yana qaytib liniyaga tushirib qo'yishga harakat qiladi. So'z qo'ng'iroq nima aka? So'z qo'ng'iroq bu misol uchun o'sha boshqa davlatlarda, Yevropa davlatlarida, Rossiyada bu avtomobillarimiz o'sha o'zini davlatlarni ekstrenniy službalariga ulanadi. Misol uchun o'sha bizada favqulodda vaziyat xizmati bormi? Ana ularda ham xuddi shu xizmatlarga ulangan bo'ladi. Agar qanaqadir favqulodda vaziyatlarga duch keladigan bo'lsanglar, xudo ko'rsatmasin yo'l transport hodisasiga uchrab qolsanglar yoki yo'lda elektr quvvati tugab qolib, qanaqadir qiyin ahvolga kelib qolsanglar, mana shu so'z knopkasini bossanglar, avtomobil avtomat ravishda ana shu yordamchi xizmatlarga ulanib, sizlarga ulab beradi va u yoqda sizlarga javob berib, sizlarga yordam berishadi. Afsuski, bu hali O'zbekistonda ishlamayapti bu tizimlar, lekin bular ham xudo xolisi ishlasa, albatta O'zbekistonda ham bularni ishlatsak bo'ladi. Bizada afsuski ishlamaydi so'z tizimi. Xo'p, предупреждение о перестроении, ya'ni polosadan polosaga o'tayotganimizda, liniyalarni almashtirayotganimizda orqamizdan mashina keladigan bo'lsa, sizga ogohlantirish beradi. Agar joy yaqin kelib qolsa, qaytib joylarga ham tushirib qo'yishi mumkin, ya'ni o'sha liniyadan chiqib ketmasligingizga. Agar поворотник yoqmasangiz, поворотник yoqib bemalol chiqib ketsa bo'ladi. Hop, подруливаниясы бор, предупреждение при повороте бор, mana ko'rib turganingizdek. Предупреждение о боковом столкновении, ya'ni yonimizda kelayotgan avtomobilga yaqin yursak, ularni ham sizlarga ogohlantirishlar berib turadi. Предупреждение о приоритете движения, ya'ni avtomobilimizda yo'l belgilarini nima deydi? Ko'rib turuvchi assistent ham bor, o'zini kameralari orqali yo'l belgilarini doim ko'rib ketadi va o'shanga qarab sizlarga aytadi. Предупреждение в случае несоблюдения приоритета проезда при наличии светофоров, а также знаков стоп и приоритетного проезда. Sizlarga ogohlantirish beradi. Предупреждение при выходе.
signal yapasın. Eğer bana maşında toxtadı, işini açmakçı bölgedeyim. Bize yakın taraftan maşina mı, odam mı, velosipedist mi kese, ben bir tane kızıl yazıyla çıkıp, signalı verip, sizlere ogohlantırışla verip. Assalamu alaikum, aleyküm assalam. Cem maşinlerini sizlere bar mıydı maşinlerini, bu çizgeri yok. Cem avtomobilleri bize de yok. Asistent kontrol ustalisti vodителя. Mana bu yerda o'zining maxsus sensorlari bor. Haydovchini doim kontrol ostida olib yuradi va agar sizni charchaganingiz sezib qoladigan bo'lsa yoki avtomobilni 3-4 soat davomida to'xtamasdan harakatlanib ketursa, sizga ogohlantirish berib, mashinani to'xtatib, damingizni olaing degan bir yordam tariqasida ogohlantirish beradi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Предупреждение о превышении скорости, yani speed limit. Bunu ham yoqib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun, shaharda 70 km/soati soatiga harakatlanish ruxsat berilgan. Ana shu limitni 70 dan qo'shimcha 4 km/soatiga qo'shamiz. Agar 70 km'dan 4 km/soatiga oshib ketadigan bo'lsa, sizga signalli, ovozli ogohlantirishli beradi. Ya'ni siz kerakli ruxsat berilgan tezlikdan oshib ketdingiz deb. Xo'p, parkovka avtomobilimizda 360 gradus kamera hamda avtomobil atrofi bo'ylab o'zini parktronik sensorlari o'rnatilgan. Ana shu sensorlarimizni sozlamalari dvijeniya harakat davomida mana speed limit assist. Misol uchun bu yerda ham tezlikka limit qo'yib qo'ysak bo'ladi. Misol uchun 70 km'ga limit qo'ysak, avtomobil 70 km'dan tepasiga harakatlana olmaydi, tezlana olmaydi. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Regulirovka distansiya, ya'ni distronik, oldimizda ketayotgan avtomobil bilan biz avtomobilimizni oralik masofasini saqlash. Assistent dvijeniya v puti i na perekrestkakh. Avtomobil si izmenyat skorost sogласно направлению uchastka. Bunisi bizda qanchalik ishlaydi, hali bilmayman. Assisted driving, ya'ni assistent smena polosi dvijeniya, avariyna polosa O'zbekistonda afsuski yo'q. Yevropada u bor. Kelishtirib berasizmi BMW-ni dedi. Kelishtirib berish masalasida kelishingiz kerak bo'ladi. Bu yerga kelsangiz, ko'rishib, bafurji gaplashib olamiz. Okay, charchamay, shuncha ma'lumot beryapsiz. Rahmat kattakon sizlarga bizni tomosha qilayotganingiz uchun. Оповещение сигнал на руле. Рульда, mana bu yerda o'zini chiroqlari bor, ya'ni chiroqli signallari va rulga ham vibratsiya hamda bitta chiroqli sizga ogohlantirishlar ham berib turadi. Avtopilot bor. Avtopilot emas, adaptiv cruise control tizimi bor. Xo'p, dvijeniya s pritsepom avtomobilimizning o'zini far kopi bor. Ana shu far kop yordamida narsa tortsak ham bo'ladi. Undan tashqari, mana bitta Ionic Sounds degan narsa bor avtomobilimizda. Tashqi dinamiklari bor, harakat davomi tashqi dinamiklar yordamida ajoyib bir ovoz ham chiqaradi. Pomosh pri trogani s mesta, agar nima deydi, qanaqadir og'ir ahvollarga tushadigan bo'lsak, loy qorlida ana shu funksiya yordamida avtomobilni harakatga keltirsak bo'ladi. Pomosh pri trogani s mesta v slozhnykh dorozhnykh usloviyakh, takih kak sneg i gryazh. Ya'ni avtomobilni baloni gaz bosganda sirpanmasligini oldini olib turadigan narsa. Xo'p, rekuperatsiya mana bu yerda adaptivno, visoko, srednye, nisko. Buni ham o'zimiz rekuperatsiya tizimini sozlab qo'ysak bo'ladi. Xo'sh. Undan tashqari bu yerda bespravodnoy zaryadka, ya'ni telefonimizni simsiz zaryad qilish moslamasi, avtomobilimiz ishi qismidagi yoritish tizimlarini o'zgartirishimiz mumkin ranglarini. Xo'p, yana nima? Juda ham ko'p funksiyalar bor albatta. Hammasini aytishga vaqtimiz yetmaydi. Eng asosiylarini ko'rsatib o'tdim. Savollar bo'lsa yo'llab turishingiz mumkin va endi orqa qismiga bitta o'tib nazar soling. Hozir 360 gradus kamerasini ham ko'rsataman. Mana avtomobilimiz 360 gradus kamerasi. Bu yerda smogatelni obzor, mana bu yerda nimalar borligi, misol uchun, отображение парковки. Xo'p, bo'lsa qilsak, qanaqa mana bunaqasini ham qo'ysak bo'ladi. Xo'sh, отображение цигос. Mana bu yerda agar farkop chiqsa, farkopni ham ko'rsatib turadi. Farkop bo'yicha pritsep tortuvchi maxsus moslama va 3D изображение avtomobilimizni atrofi bo'ylab bemalol aylantirib ko'rsak bo'ladi. Hozir qani bunday qo'lni aylantirardi desam. Hop. Xullas mana shunaqa. Undan keyin panoramное изображение. O, so'ngachilni obzor. Mana bu yerda mana avtomobil oldimizdagi to'siqqacha qancha hali masofa borligi, sariq hali yursangiz bo'ladi, qizilda to'xtashimiz kerak bo'ladi. Agar to'xtamasangiz, avtomobil o'zi ekstrenni tormoz berib, o'sha yerga nima deydi, avtomobil tegib ketmasligini oldini oladi. Harakatlanish rejimlari, xo'p, ularni ham hozir ko'rsatib o'taman. UZB'ga birinchi kelgan AX mahallada yuribdi. Atak o'zim Mercedes fanatiman, bu ham kasal qilar ekan odam. Juda ham zo'r mashina albatta, buni hayotda ko'rsanglar. Umuman boshqacha kamera orqali buni barchasini nima deydi chiroyini yetkazib berish kerak. EQS narxi hali chiqmadi, hali ro chiqadi u ham. My Modes
Personal sport efficiency mana 3 xil rejimda avtomobil. Xo'sh, mana bu yerda привод шасси, рекуперация, помощь при трогании с места. Xo'sh, endi orqa yoritish tizimiga bitta nazar solamiz. Yana bitta narsani aytib o'tmoqchiman, boya ham ko'rsatdim. Uzun kamerasi zo'r. Mana bu tugmacha yordamida Tesla avtomobillariga o'xshab, tugmachani bosib eshikni ochsak bo'ladi. Albatta, ekstremni holatlar uchun bu yerda mana richaklari ham bor. Qo'shimcha blender uncha ko'p ishlatilmaydi. Doim mana shu tugmacha yordamida eshiklarni ochib yoqsak bo'ladi. Ha, bu 40. Bu 40 50 emas bu. BMW iX 40 X Drive 40. Orqa qismini qaraylik kengligini. Orqada ham alohida klimat kontrol sozlamalari bor, ya'ni avtomobilimizda 4 ta zonali klimat kontrol va orqa o'rindiqlarimizni isitish funksiyalari ham mavjud. Orqa o'rindiqda ketayotgan yo'lovchilarimizga mana bu yerda 2 ta Type C zaryad moslamalari bor. Bu yerda endi agar monitor, qo'shimcha monitor sotib olinsa, BMW'ning o'zidan mana shu yerga shuna joylab qo'yiladi bo'ldi. Tayyor ishlab ketaveradi. Ishtimiga ulash shart bo'lmaydi. Xo'sh, qanaqa farqi bor 40 bilan 50 ay? Farqi batareyasida, quvvatida va akkumulyator quvvat zaxirasida farqi bo'ladi. Xo'sh, endi orqa tizimiga, yoritish tizimiga bitta e'tibor beramiz. Dahshatligini qaranglar, bir juda ham chiroyli, xuddi transformerlarga o'xshaydi. Juda ham zo'r. Menga rosa yoqdi, chunki BMW'ning o'sha yoritish tizimlariga juda ham qiziqaman. Svetodiodli ajoyib bir yangi tizimdagi yoritish tizimi. Orqa qismi ham bir kasal qiladi odamni. Xo'p, bagaj qismi elektroprivodda. Orqada o'zi ochiladi. Yana bir taraf qismi zo'r joyi. Ko'rib turganingizdek, bagaj to'liq ochilib, barcha yoritish tizimlari ham bagaj tepasida qolib ketgani uchun o'sha Yevropaning qonun qoidalari bo'yicha qo'shimcha yana yoritish tizimi bo'lishi shart. Yo'q, sveti o'zgarmaydi aziz do'stlar. Bu avtomobilni sizlar ko'rgan internet olamida ko'rgan rangi o'zgaradigan avtomobil, u hali konsept, u ishlab chiqarilmagan, u hali u prosta BMW oldinga qo'ygan maqsadlari haqida sizlar o'zini mijozlari bilan bir ulashdi xolos. Va orqadan asal bo'lib qolgan, chim oldindan ko'ra orqasi juda ham zo'r. Buni pnevmasi yo'q. Pnevma 50 aylardan boshlanadi, 50 lardan, 40 larda yo'q hali. Xo'p, qo'shimcha mana yana kichkinagina yoritish tizimi bor. O'sha Yevropa davlatlarida o'sha qonun qoidasi bo'yicha qorong'i paytlarda bagaj ochilganda qo'shimcha bu yerda yana yoritish tizimi bo'lishi kerak. O'shanga ahamiyat bersanglar, Mercedes, BMW lar o'zi boshqa modellarda bagaj ochilganda yana ozgina qismi yoritish tizimi, ozgina qismi kuzov qismida qolib ketadi. Ana shu kuzov qismida qolgan qismi kechki paytlari yonib turib, o'sha yo'l bo'ylarida kech payt to'xtaganimizda orqadan ketayotgan avtomobillarga ogohlantirish berib turadi. Bu yerda o'sha tormoz stop signallari, yon taraf yoritish, ya'ni o'sha поворотный signallari bor, orqa yurish signallari bor, barcha o'sha yoritish tizimida bor ranglar mana bu yerda bor. Misol uchun tommi ochib, qanaqadir o'qot tuyuq olib ketayotgan paytimizda mana shu yoritish tizimi, bu yoritish asosiy yoritish tizimi o'rniga sizga yordam berib ishlab turadi. Xo'p, bu yerda mana zaryad moslamasi avtomobilni. Bu yerda 220 voltli zaryad moslamasi bor, lekin bu zaryad moslamasi 220 voltli rozetkadan tashqari, mana bu 220 voltli oddiy uy sharoitida zaryad qiladigan o'sha shtekeri. Undan tashqari qo'shimcha yana 380 voltli rozetka sotib olishingiz mumkin. Bu yerda simini alohida sotib olib, bu yerga o'rnatsangiz 380 voltli tokdan ham sal tezroq zaryad olish imkoniga ega bo'lasizlar. Xullas, mana o'zini zaryad moslamalari ham mavjud. Undan keyin boya farkop degan narsa, mana hozir bosamiz. Hozir mana buyerdan chiqib keladi o'sha pritsep tortish moslamasi bor, o'zida ko'rasizlar. Mana bu tugmachani yana bosamiz, u o'zi sekin joylab ichiga qaytib kirib ketadi. Ya'ni bunaqa doim ochib turmaydi bu. Bo'ldi. Bu yerda yana mana qo'shimcha udlinkilari bor. Tugmachani bosamiz. Bagaj yopilib, qarang, hozir bu mana yoritish tizimi o'z joyiga qaytdi. Xullas, mana shunaqa ajoyib avtomobil bor. Narxi 145 ming, eslatib o'taman. Avtomobil 326 ta ot kuchiga ega bo'lgan elektrodvigatellar bilan jihozlangan bo'lib, 0 dan 100 km/soatgacha 601 sekundda tezlanadi. Akkumulyator quvvat zaxirasi 425 km tashkil etadi. Ya'ni bitta zaryad bilan, ya'ni to'liq akkumulyator zaryadi bilan 425 km gacha masofa bosib o'tsa bo'ladi. Juda ham
chiroyli avtomobil. Kimga qiziq bo'lsa, Barselona Ali Motors'ga taklif qilamiz. Chiroyliligini qaranglar. Brat, podskazhi, что за машина? Это BMW iX. Elektromobil. Yoritish tizimlari juda ham chiroyli ishlangan. Oldingi o'sha modellardagi mana bu yoritish tizimi linzalari atrofini angelsiy glaski deyilardi. Yoritish tizimi qo'yilardi. Uning o'rniga endi mana qoshga o'xshatib yangicha dizayn ishlashgan. Juda ham chiroyli. Kech payt yonishiga gap yo'q. Qorong'i paytda buni yoqsangiz juda ham bir ajoyib ko'rinishga keladi. Mana bunaqa chiroyli dizaynga ega bo'lgan avtomobil. Не здоровался же? А? Ты вчера здоровался? Сегодня. Да, сегодня ты не здоровался со мной? Я к тебе не заходил. Хоп. Савалли басу юллешили мукан из дослар. BMW iX. Нархаларны паски озык койдым, ана.